Dasturimiz davom etadi. Odatda yurtdoshlarimiz avtomobil sotib olish orzusida yillar mobaynida pul to'playdi. Orzulari ushalib avtomobil xarid qilishadi-yu, gohida ularni ayrimlari firibgarlar tuzog'iga tushib qolishganida holatni tasavvur qilavering. Shunday ekan, bozorda mashina sotib olishda yoki sotishda ehtiyot bo'ling. Sizga arzon va qulay narxda mashina sotish yoki oldi sotini tanishlar orqali tez hal qilish bo'yicha va'da berishyaptimi? Unda hushyorlikni oshiring. Navbatdagi lavhamizda shunday firibgarliklar haqida so'z boradi. Toshkent shahrining Sergeli tumanida joylashgan avtomashinalar bozorida firibgarlik bilan bog'liq holat kuzatildi. Bo'lib o'tgan voqea yuzasidan Baxtiyor ismli fuqaro ichki ishlar organlariga ariza bilan murojaat qilib, 2020-yilning yanvar oyida Abror ismli shaxsdan Damas rusumidagi avtomobilni 6000 AQSh dollariga sotib olganini, ammo sotuvchi mashinani uning nomiga rasmiylashtirib bermaganini bildirib o'tadi. Aniqlanishicha, o'shanda Abror ismli yigit mashinani Baxtiyorning nomiga bir haftada rasmiylashtirib beraman deb qochib ketgan. Oradan 2 yil o'tsa-da, sotuvchi xaridorni aldab bergan. Sabablarga ko'ra o'z ixtiyojimga ishlatib qo'ydim pullarni. İşletip koyduğumdan ki, oradan bir hafta ötkenden ki, Baxtiyor geldi. Maşinanın affını kılamız mıydı, resmileştirip eraslamadı. Kimden ben soradım, 10 gün müddet aldım. 10 gün içinde, Allah kalırsa, kıberamızı. Az yine mama bu kaldı, 10 gün içinde böyledi. Kim şu bunu oradan vakit ötü, hazırlığa kadar 5 minini kaytarıp verdim. Min akış yolunu tez orada yine kaytarıp veremem. Tamam, pişeyim ama, hafiflama. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. 2021-yilning dekabr oyida Oybek ismli fuqaro Cobalt avtomobilini dastlabki to'lov uchun 2000 AQSh dollari, qolgan pulini esa 36 oy davomida 375 dollardan bo'lib to'lash uchun fuqaro O'sarovga sotadi. Xaridor O'sarov esa olgan mashinani ertasi kunigayoq Sirdaryolik Zohid ismli shaxsga hech qanday hujjatlarsiz 3000 dollarga sotib yuboradi. Men ushbu avtomobilda oyma-oy to'lovni qilib kelyotdim. Shu o'rtada oxirida o'sha noyabr, dekabr oylarida to'lov qila olmaganim sababli avtomobilda men ham o'zimga pulga muhtoj bo'lib qolganim sababli shu avtomobilni hujjatsiz 3000 dollarga haqiqatan Sirdaryolik bir fuqaroga sotganman. Va shu 3000 dollarni o'z ehtiyojlarimga ishlatganman. Qilgan ishimdan haqiqatan pushaymonman. Oradan bir qancha vaqt o'tgach Sirdaryolik xaridor hujjatlari bo'lmagan avtomobilni endi Qashqadaryolik mashina ta'mirlovchi usta Botirovga 4200 AQSh dollariga pullaydi. Cobalt rusumli transport vositasini arzon garovga xarid qilgan usta avtomashinaning kuzov va dvigatel raqamlarini o'zgartirib, qalbakilashtiradi. Ustaligim sababli buni motorni optelab, bunga motorni qo'ying, kuzov nomerlar qo'yib, bilib-bilmay qilib qo'ydim. Bu qilgan ishimdan juda ham afsusdaman. Pushaymonman, haqiqatan juda qattiq pushaymon. Usti yaltiroq, ichi qaltiroq bo'lib qolgan qo'shtirnoq ostidagi yangi mashinani Botirov Qashqadaryo viloyatidan bo'lgan boshqa bir shaxs Rustamga 80 million so'mga pullaydi. Tabiiyki, raqamlari o'zgargan Cobalt'ning endi hujjatlari ham bor edi. Rasmiylashtirish jarayonlari notarial tartibda amalga oshiriladi. Avtomobilning yangi egasi hech narsadan xabari yo'q Rustam kunlardan bir kun o'z mashinasida Toshkent shahriga keladi. Abu Sahiy bozorini oldi yurganimda bir oq jentira to'xtash ishorasini berdi. To'xtagandim, ikkita notanish fuqaro keldi, mashinaga mindi-yu, kaltim sug'urib oldi. Ularda men aytdim, nima xohlaysan dedim, pul kerakmi sizlarga, nima kerak dedim. Men notanish odamlar. Aka, mashina bizniki dedi. Men aytdim, sizniki emas, meniki dedim, sotib olganman, o'zimniki dedim. Xullas, u dedi, bu dedi, xullas, mashinani keyin u tekshirmoqchi bo'lgandan keyin men aytdim, sizlarga tekshirtirmayman dedim. 102 telefon qilinglar dedim. 102 ga telefon qildi ular. Keyin 102 xodimlari keldi, 102 ga olib bordi, mashinani tekshirdik. Mashina lekin haqiqatdan menga tegishli bo'lib chiqdi-da. Keyin ketadi, ya'ni ular da'vo qildi toshkentliklar mashinani anovlari. Keyinchalik bilsam, u mashina haqiqatdan kuzov nomer, motor nomer o'zgartirilib, boshqa mashinani menga
Xorazmdagi sotib olgan ekan bular. Shu yerda yurt kezgan Cobalt'ning sayohatiga yakun yasaldi. Uni har kuyga solgan egalarining kreditkorlari fosh etildi. Mazkur holat yuzasidan Sergeli tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan fuqaro O'sarovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi. Shuningdek, fuqaro Botirovga esa O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A bandi hamda 228-1 moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sudga taqdim etildi.